Rep evolyutsiyasi uch qahramonlarning haqiqatlarini eshitishga tayyormiz. Xohlasangiz, meni qo'shig'im sizga yoqmasligi mumkin. Quloqingizni bekitib eshitayotgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum. Uzr endi bu, men uni tanimasligim gunoh emas-ku, to'g'rimi? Boshini qimillatyapti. Bular eshitgan bu qo'shig'ini. Shuni ko'chirmanglar, bo'ldi. Ijodkor o'zini aldamaslik kerak. Hech qanaqa litsenziya kerak yo'q biz kelishimiz uchun. Shotta hidqichiq. Boshqa narsani o'ylamanglar. Men psixologlik qilmoqchi emasman bu bolalarga. To'g'risi, bosish otida ministrda. To'g'rimi, to'g'ri emasmi? Men sizlarni shangarlashmoqchi emasman. Kelaman ko'changa ko'rgani, axir senga men qolganman o'rganib.